Assalomu alaykum yaxshilar, siz Bek aka TV'dasiz va Bek aka bilan birgasiz. Biz boshladik. Hurmatli yaxshilar, biz o'z videolarimizni joylab borishda davom etamiz va sizlarning qiziqishingizni oshirishda ham davom etaveramiz do'stlar. Bugungina 5 yilda o'sha Italiya bo'yicha 5 yillik tanlovni haligacha hech kim o'z qo'liga kiritmagan ekan, o'zbekistonlik bir birodarimiz buni qo'liga kiritdi. Buni videoda ko'rishingiz mumkin, juda ham o'ziga yarasha kuchli iste'dodga, bir o'ziga yarasha kuchli ovozga ega bo'lgan inson. Bugun shu mukofotni qo'lga kiritdi. Albatta, biz ham kanalimiz nomidan bu insonni tabriklaymiz. Videoni tomosha qilishingiz mumkin, do'stlar. Assalomu alaykum, qadrli san'at shaydolari. Mana hozir O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Qoraqalpog'iston xalq artisti, Jens Bekpiyazov. Mana bugun kecha uchib keldi Italiyadan. Italiyadan quruq kelgani yo'q. Mana eng yaxshi erkak ovoz nominatsiyasini qo'lga kiritdi. Bu yutuq bilan Jensbek Piyazovni chin qalbdan tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Bu yutuq faqatgina o'sha nomzod loyiq bo'lsa berilgan, 4-5 yildan beri berilmagan ekan va birinchi marta O'zbekistonlik operachi bu yutuqni qo'lga kiritdi. Bu albatta bizni opera maktabimizning nima deydi, yana bir yetishkanligi desam xato bo'lmaydi, chunki bu yerda bizning maktabimizni tan oldi. Rahmat. Endi esa biz ozgina shu biznes sohasiga ham qo'llarimizni urmoqdamiz va buni ko'paytiramiz degan umiddamiz. Shu asnosida ham bugun Sharof Muqimovni ko'pgina savollarga javob bo'ladigan, ya'ni ko'pgina savol berishmoqda. Hozircha Sharof Muqimov uylandimi yoki boshqasini, o'sha boshqa qiz bilan yuribdimi yoki boshqa narsa qildimi deb ko'p savollar berishyapti. Biz bu savolga javob topdik deb o'ylaymiz. Balkim bu savolga javob topilgandir, balkim yo'qdir, lekin videoda ko'rishingiz mumkin. Bu holatga aynan o'z izohlaringizni kommentariyada qoldirishingiz ham mumkin. Marhamat, videoni tomosha qiling yaxshilar. Sport sohasidagi yangiliklarga ham bugun ozgina ahamiyatimizni qaratib o'tamiz. To'g'risi, o'zim futbol sohasiga qiziqmayman, na Realga, na Barsaga ham muxlislik qilmayman, lekin muxlislik qiladigan insonlarni har doim qo'llab-quvvatlayman. Iloyim o'sha futbol komandalari har doim g'oliblik darajalariga yetaversin. Bugungi akamiz esa Liverpool va Barselona o'rtasidagi bo'lib o'tadigan o'yinni oldindan nima desa bo'ladi, bir fol ochib qo'ydi desak ham bo'ladi. Misol qilib, mana shu videoni ko'rishingiz mumkin azizlar. Qani Liverpool bugun xudo xohlasa. Liverpool, Liverpool. Liverpool bugun Liverpool. Liverpool. Bugun yetasan xudo xohlasa, omading bersin. Bugun to'rtta urgan hamma Barsani qoqdi. Rahmatli Islom Adg'aniyevich Karimovni eski bir arxivdagi videolari bizning qo'limizga tushib qoldi va videolarda ko'rishimiz mumkinki, bu aziz insonimiz iloyim ruhlari joylari jannatda bo'lsin. Shu videolarda ko'rishingiz mumkinki, mustaqilligimiz uchun, bizning mustaqil xalqimiz uchun, erkinligimiz, ozodligimiz uchun qanchadan qancha jonini kuydirganini bu videoda o'z ko'zlaringiz bilan ko'rishingiz mumkin va bu video uchun azizlar like tugmasini ham bosishingiz mumkin. Like tugmasini ayamanglar do'stlar va videoni tomosha qilinglar. Jamoasining sobiq a'zosi hozirda Bravo jamoasining o'ziga yarasha iste'dodli, ya'ni uyinga chop yoki qishloq rollarini ijro etishda o'zini bir chiqishlarini olib chiqa olgan, ya'ni Umid akaning videosini topib oldik. Umid aka hozirda ham bo'sh o'tirmayapti ekan. Biz nima bilan shug'ullanayotganini oxiri bilib oldik va bu videoda o'zlaring ham bu narsani ko'rib, bilib olishlaring mumkin azizlar. Marhamat, videoni tomosha qilinglar, like tugmasini bosishni unutmanglar do'stlar. Va nihoyat asllarimiz mana pishyapti. Alavina nomli pomidor ko'chatlari Andijondan olganmiz. Mana ko'ringlar, juda ham yaxshi. Endi birinchi yil bo'lganligi uchun ozgina kamchiliklar ham bor.
zo'r navaka mana, juda ham yaxshi, qattiq. Rossiyaga yetib boradigan bemalol mana. Yaxshi, hosildorligi yuqori. Keyin yana bitta yaxshi tomoni. Bitta yaxshi tomoni kasallikka chidamli. Boshqa navlar, lekin mana. O'rtacha 5 tadan hosil beradi. Yaxshi. Nima deymiz? Bravo. Va har doimdek aytib o'tganimizdek, Ramazon oyida, muborak oyida biz ko'proq ibratli va ibratomiz hikoyalar, videolar, monologlar va shunga o'xshagan ayrim ma'lumotlarga e'tiborimizni qaratib o'tamiz deb aytganmiz har bitta videoyimizda. Bugun ham shunday videolardan birini ham sizlarga tavsiya qilmoqchimiz va ko'ring, like-laringizni bosing. Aloqador bo'lganligi uchun ko'p gapirib o'tirmaymiz. Hurmatli uyi borlar, hashamatda uyi solinganlar bu videoni ko'rib ibrat olishlaring mumkin. Qurilish qilayotgan ekanlar, shunaqa uy qilyapti ekanlar. Nima qani planlar qanaqasa, men bu yog'i qoraka deydi, bu vremyanka deydi. Men bu yog'lari haqiqiy uy deydi. Men aytdim, bu yog'i vremyanka bo'lsa kerak olsam. Yo'q, qoraka mana vremyanka, bu yog'i haqiqiy uy. Keling endi, xo'p doring. Shu bu yog'i vremyanka do'rilaysam. Yo'q, nimaga tushunmaysiz qoraka, mana vremyanka, bu haqiqiy uy. Ota-onalar qani aka, o'lib ketishdi. Qayerda ular? Qaysi qabristonda qo'yliq otadi? Sizni haqiqiy uyingiz ana shu joy dedi. Bu haqiqiy uy emasam, siz bu yog'iga aylantirib yotuvdingizmi deydi. Xohlagan tomoniga aylantirib oling. Xohlagan tomoniga aylantirib oling. Ha, vremyanka bu. Tillodan qurib qo'yganingizda vremyanka. Shu otam tillodan qurdi deb ertaga bitta uyga qabr qilib maqbara qilib qo'ymaydi. Olib borib turib shunda devorini suyaganingizda duv etib tuproq to'kiladigan joyga ustini ming obod qilib pishgan g'ish bilan marmar qilib tashlang. Agar yetti iymon bo'lmasa tagidagi odam u usti hech narsa ahamiyatga ega emas. Bizning bugungi bloglarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizni ko'nglingizni olgan bo'lsak, yaxshi kayfiyat ulashgan bo'lsak, agarda biz bundan juda ham xursandmiz do'stlar. Agarda kanalimizga birinchi marotaba kirib, birinchi marotaba tomosha qilayotgan bo'lsalaring, kanalimizga obuna bo'lishni va like tugmasini bosishni va do'stlaringizga ham ulashishni hech qachon unutmanglar azizlar. Zotan shu ishlaring bilan bizning mehnatimizni ajoyib tarzda baholagan bo'lasizlar. Xudo xolasa keyingi dasturlarimizni ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Bek Aka TV'da har doim qolinglar.